Siz ham shunaqangi yusilarni olishingiz mumkin. Bu videomizni oxirigacha ko'rsangiz, batafsil sizga tushuntirib beraman. Bir dona laykingizni ayamasdan bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ushbu yusilarda bonus challenge o'ynab turib olyapman. Siz ham shunaqangi olsangiz bo'ladi. Hozir sizga bitta mashina obzor qilib ko'rsataman. O'zingizga xulosa chiqarib olaverasiz. Sizlarga bitta mashina kerak edi. Eng chekkalikka ketishingiz kerak mashinaga minib. Erangel kartasini bir burchagiga borib olasiz, ya'ni o'zingizga yoqqan joyga va lutlarni to'liq qilib olasiz. Ehtiyot bo'lasiz, har bir burchakda odamlar bor. Kirsa tayimni yoqib o'tiribdi hammasi. Lutlarni qilib bo'lib, men 10 minut mana shu yerda o'tirdim. Sizlar ham zona yopilguncha top 30 gacha harakat qilinglar. Top 30 ga kirsangiz hech bo'lmasa 200 ochko beradi. Bitta joyda uzoq qolib ketganingizdan keyin обязательно mashinaga dim tashlab, keyin mashinaga o'tiring, chunki sizni uzoqdan kuzatib turgan bo'lishi mumkin. Asosiy vazifalar mashina bajaran, mashina ovolishi esdan chiqmasin. Hozir bu yerda odam bor edi, men chekkaga o'taman deb mana bu chuqurga tushib ketdim. Shunaqangi xatoliklarni qilmang aslo. Agar mashinangiz yo'qolib qolsa, zonaning ichida qolib ketgan, zonada o'lasiz ko'p marta. Mana bu yerda odam bor degandan bir amallab chuqurdan chiqqancha ana bu piyoda ketyapti. Ana shunaqangi o'tib ketishimiz mumkin. Piyoda yurish umuman kerak emas. Otda yurishni ham tavsiya qilmayman. Yursangiz ham to'xtab qoling, bitta joyga mashina qilib o'lib ketishingiz mumkin. Bu yerda tayyor transport bo'ldi menga zonaga kirishimgacha. Ko'p 20 ga oz qolganda zonani o'rtarog'i, markazrog'i borishga harakat qiling, chunki hamma zonani yonida bo'ladi. Shunaqangi juda ko'p faytlar bo'lib ketadi. Shunaqangi o'lib ketdim. Ikkita kirmaydi. Yanada to'liq ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Streamga marhamat va videomizga bir dona like aymasdan bosib qo'ying.